Tayping qo'zg'oloni, 2-chi Afyon urushi, 1-chi Afyon urushi va Xitoyning Yevropa mustamlaka ekspansiyasiga ochilishi O'rta imperiyaning o'z mavjudligining yangi bosqichiga, ya'ni mustamlakachilik davriga kirishini belgilab berdi. Bu vaqtga kelib, Manjurlar sulolasi o'zining gullab-yashnagan davrini boshidan kechirgan va tanazzulga yuz tutgan edi. Imperiya inqirozi Afyon importining ko'payishi bilan boshlandi. Bu nafaqat aholining ommaviy zaharlanishiga, balki kumushning mamlakatdan chiqarib yuborilishiga olib keldi. Bu keskin moliyaviy va iqtisodiy nomutanosiblikka olib keldi. Inflyatsiya boshlandi, soliqlar ko'paydi, dehqonlarning ommaviy halokati bolalab ketdi. Chetdan olib kelingan arzon mahsulotlar tufayli hunarmandlar kasodga uchradi. Ularning barchasi butun Xitoy bo'ylab birin-ketin ko'tarilgan qo'zg'olonlarga sabab bo'ldi. Qo'zg'olonlarga turli yashirin jamiyatlar boshchilik qilgan. Shu fonda 19-asrning 50-yillarida Tayping harakati vujudga keldi. Taypinglar, ya'ni buyuk tenglik g'oyasi yangi davrning boshlanishiga to'g'ri keladi va bir vaqtning o'zida Xan imperiyasidagi sariq sallalar qo'zg'olonning ishtirokchilarini ilhomlantirgan. Biroq endi u biroz boshqacha talqin qilina boshladi. Tayping harakatining mafkurachisi o'qimishli Xon Suytsun, ya'ni 1814-1864-yillar oralig'ida dehqon oilasidan chiqqan. Bolaligida u o'z qobiliyatlari bilan tengdoshlari orasida ajralib turdi. Maktabni muvaffaqiyatli tugatdi va Shenyuanning birinchi ilmiy unvonini olish uchun imtihonlarga tayyorlana boshladi. Kantonda, ya'ni Guanjouda imtihon topshirish uchun borganida u nasroniy missionerlari bilan yaqinlashib, ularning g'oyalariga singib ketdi. 100ta imtihonda 3 marta muvaffaqiyatsizlikka uchragach, Hong istimadan yiqilib tushdi. Tushida bir chol unga jinlarni yo'q qilish uchun qilich berganini ko'rdi. Kasalligidan keyin u mavjud bo'lgan nasroniy adabiyotlarini diqqat bilan u qayta o'qiy chiqdi. Xristianlikdan Hong Hyukyun tez orada o'zini payg'ambar deb bila boshlagan va oliy yagona xudo g'oyasini va Xitoy an'analariga juda yaqin bo'lgan ijtimoiy adolat va adolat g'oyasini amalga oshira boshladi. Pin yo'g'rofli tinchlik, tenglik, adolat, farovonlik ramzidir. Lekin birinchi navbatda u xristian ta'limotiga mos keladigan aniq ijtimoiy tenglikni anglatadi. Xong yangi jamiyatga asos soldi va uni samoviy ustozga sajda qilish jamiyati deb nomladi. Jamiyatga ko'ra, o'zidan kattaga bo'ysunish va bosh-boshdoqlik qilmaslik g'oyasini ilgari surdi. U xitoylik dehqonlarga tanish bo'lgan Dao buddaviy shiorlar va tasvirlarga keskin qarshi chiqdi. Hong Hyukyun ularni Konfutsiy osmoni bilan aniqlagan eng oliy nasroniy xudoga hurmat bilan almashtirdi. Amalda bu ananaviy Konfutsiyaning axloqiy kamolotga sig'inishi, o'z-o'zini tarbiyalash, marosim-marosimlari bilan ham tenglik uchun teng ananaviy, ya'ni taoist buddist talablari bilan ham juda mos edi. Bu birlashish millionlab Taypingga aylangan Tayping dehqonlarini o'ziga jalb qilish uchun yetarli edi. Samoviy ustozga sig'inish jamiyati a'zolari o'z mulklarini sotib, muqaddas omborxonalar yaratdilar. 1851-yilda Tayping lagerida qattiq tartib o'rnatildi va harbiy tashkilot joriy etildi. Lo tenglashtirish tamoyillari asosida samoviy farovonlik, ya'ni Tayping Tayingua davlatining yaratilishini e'lon qildi. Yer iste'molchilar o'rtasida taqsimlandi. Fuqarolarning butun hayoti tartibga solindi. Ayollar va erkaklar huquqlari tenglashtirildi. Fohishalik, kelin oldi sotdisi, ayollarning oyog'ini bog'lash taqiqlandi. Qiynoqlarga barham berildi. Ommaviy sudlar yo'lga qo'yildi. Banditizmga qarshi qattiq kurash olib borildi. Zargarlik buyumlari, hashamatli buyumlar va tovarlar yo'q qilindi. Boshqa maxfiy jamiyatlar Taypinglarga yordam ko'rsatdi va mamlakatning ko'p joylarida qo'zg'olonlar ko'tarildi. Nankinni o'z poytaxtiga aylantirgan Taypinglar tez orada yetarlicha katta davlat boshqaruvini tashkil qilish zarurati bilan duch kelishdi. Xon Suytsun Xitoyning ananaviy boshqaruv shakllaridan Konfutsiy imtihonlarigacha e'tiborini qaratish kerak edi. 1850-yillarning o'rtalarida harakat rahbarlari
birizi bir kinyazlik unvonlarini oldilar. Sudlar va haramlarni qo'lga kiritdilar va hokimiyat uchun bir-biri bilan qattiq raqobatlasha boshladilar. Manchuriya sulolasining qo'zg'olonchilarga dosh bera olmasligi Yevropa davlatlarini jiddiy bezovta qila boshladi. Tayping qo'zg'olonini bostirishdan manfaatdor bo'lgan, ya'ni ularga qo'zg'olonchilar davlatining tayanchi bo'lgan Yangtze havzasi hududida ba'zi imtiyozlar va'da qilingan, g'arb davlatlari nafaqat Manchu armiyasini qurollantirishni boshladilar, balki Tayping qo'zg'olonini bostirish uchun urushda ham qatnashdilar. 1864-yilda Nankinni bo'rondek bosib oldi. Hong Xiuqiun o'z joniga qasd qildi. Tez orada Tayping qo'shinlari qarshilik ko'rsatishni to'xtatdilar va qo'zg'olon nihoyat mag'lubiyatga uchradi. Tayping qo'zg'oloni bostirilgandan so'ng shimolda Nian Yun qo'zg'oloni boshlandi. Milliy ozodchilik qo'zg'olon ko'tardilar, ya'ni milliy ozchiliklar qo'zg'olon ko'tardilar. Gonkongda musulmonlar o'z savdogarlari savdo qilish huquqini qo'lga kiritish uchun kurash olib bordilar. Tayping qo'zg'olonining oqibatlari fojiali edi. Mamlakatning katta qismlari aholi punktiga va xarobalarga aylangan. Fuqarolar urush paytida turli ma'lumotlarga ko'ra 15-20 million, balki 20-30 million kishi halok bo'lgan. Mag'lubiyatga qaramay, dehqonlar urushi Xitoy tarixida muhim rol o'ynadi. Qing imperiyasining poydevori larzaga keldi. Milliy mustaqillik uchun kurash g'oyalari mustahkamlandi. Urush g'arbga qarshi, mustamlakachilikka qarshi harakat kuchaydi. Taypinglarning maqsadi Xitoydagi xalq qo'zg'olonlari uchun odatiy bo'lgan buzilgan me'yorni tiklash, ijtimoiy adolatga erishish istagi edi. Davlatni an'anaviy tarzda adolatli va o'z mafkurasidan uzoq bo'lmagan mamlakatni qayta tiklash vazifasi qo'yilgan edi. Siyosiy dasturlarning mafkuraviy yo'nalishi g'ayrioddiy edi. Tayping islohoti dasturida o'z tadbirkorligini yaratish va xorijiy tajribadan foydalanish yo'nalishlaridan biri edi. O'sha davrda xususiy milliy tadbirkorlikni vujudga keltirish uchun sharoit yo'q edi. Xristianlik g'oyalari Taypinglarning yo'nalishi va mafkurasiga unchalik ta'sir qilmadi. Xristianlikdan esa oz narsa qolgan. Xudo haqidagi g'oya Xitoyning osmon haqidagi tushunchalariga singib ketgan va Hong Xiuqinning muqaddasligi oliy hukmdor osmon o'g'lining muqaddasligi bilan birlashdi. Kapitalistik kuchlar qo'zg'olondan Xitoyga yanada kirib borish uchun foydalanganlar. 1856-1860-yillarda ular 2-chi Afyun urushini boshladilar. 1856-yil kuzida inglizlar Guanjouga qo'shinlarini kiritdilar. Fransuzlar ularga qo'shilishdi. Guanjouni egallab olgan bosqinchilar Shanxayga, keyin esa Pekinga qarab harakatlana boshladilar. Qing hukumati yevropaliklar bilan muzokaralar olib borishga va yangi imtiyozlar berishga majbur bo'ldi. Biroq ular 1858-yildagi Tanjing shartnomasini shartlarini qisman o'zgartirishga qaror qilishganda, Yevropa kuchlarining ekspeditsiya korpusi hukumat qo'shinlariga qarshi qurolli hujum boshladi va bu Xitoyning mag'lubiyati bilan yakunlandi. Va Yuan Minyuan imperator yozgi saroy majmuasi mustamlakachilar tomonidan talon-taroj qilingan va yoqib yuborilgan. 1860-yilda Pekin bitimlari imzolandi. Unda Angliya, Fransiya va Rossiyaga yanada katta imtiyozlar berildi. Angliya va Fransiya bilan 1860-yilgi Pekin konvensiyasiga ko'ra Xitoy tomon puli to'lab, qirg'oqdagi hududni berib qo'ydi. Britaniya va fransuzlar bilan bir vaqtda Rossiya yangi shartnoma imzoladi. 1860-yilgi Pekin shartnomasiga binoan Rossiya Xitoyda xorijliklarga berilgan barcha huquqlarni qo'lga kiritdi va G'arbiy Xitoyda o'z ta'sir doirasini kengaytirdi. Rossiya va Xitoy o'rtasidagi chegara Amur va Ussuru bo'ylab o'tgan. Ruslar nihoyat Amur viloyati va Primoryaga joylashdilar. Ushbu ma'lumotlar Telegramdan 20-chi asr tarixi kanalidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Kanalimiz rivoji uchun kanalimizga like va podpiskalar qilib qo'yishingizni ham so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.